Hi everyone, let's begin our lesson. Assalomu alaykum. Keling, darsimizni boshlaymiz. Today's first topic is related to nouns and their singular and plural forms. Bugungi birinchi mavzuyimiz otlar, ularning birlik va ko'plik shakli bilan bog'liq bo'ladi. Bilamizki, o'zbek tilida ko'plik qo'shimchasi lar qo'shimchasi orqali yasaladi, lekin ingliz tilida ko'plik hosil qilish uchun 5 ta usuldan foydalanamiz. Hozir har bir usulni birma-bir ko'rib chiqamiz. Ko'plab so'zlar oxiriga s qo'shimchasini qo'shish orqali ko'plik hosil qiladi. Masalan, one apple, two apples, bitta olma va ikkita olmalar yoki one computer, two computers. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, so'zlarimizning oxiriga s qo'shimchasini qo'shish orqali ularni ko'plik shakliga o'tkazayapmiz. Nouns ending in s, double s, sh, ch, xo, we should add es. Demak, agar otlarning oxiri s, double s, ch, sh, x va o harflar bilan tugasa, biz ko'plik hosil qilish uchun es qo'shimchasini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Masalan, virus, three viruses. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, so'zning oxiri s harfi bilan tugayapti va ko'plik hosil qilish uchun es qo'shimchasini qo'shayapmiz. Yana misollarga e'tibor beradigan bo'lsak, bus, buses, dress, dresses, brush, brushes, torch, torches, box, boxes. Lekin bizda shunday so'zlar borki, oxiri o harfi bilan tugasa-da, ularning oxiriga oddiy s qo'shish orqali ko'plik hosil qilinadi. Bular radio, radios, photo, photos, video, videos. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, so'zlarning oxiri o harfi bilan tugasa-da, ularga oddiy s qo'shish orqali ko'plik hosil qilyapmiz. Uchinchi usulda y harfi bilan tugaydigan so'zlarga e'tibor qaratamiz. Agar so'zlarning oxiri vowel plus y bo'lsa, ya'ni unli harf plus y bilan tugasa, biz oddiy s qo'shish orqali ko'plik hosil qilamiz. Masalan, a boy, two boys. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, y harfidan oldin o, ya'ni unli harf kelyapti va shuning uchun ko'plik hosil qilishda s harfidan foydalanyapmiz. Lekin agar so'zlarning oxiri consonant plus y, ya'ni undosh plus y bilan tugasa, biz y harfini tushirib qoldiramiz va ies qo'shish orqali ko'plik hosil qilamiz. Masalan, a strawberry, three strawberries. E'tibor beradigan bo'lsangiz, so'zning oxiri consonant, ya'ni undosh plus y bilan tugayapti. Ya'ni y harfidan oldin r undosh harfi kelganligi uchun y tushirib qoldirildi va ies qo'shish orqali ko'plik hosil qilindi. To'rtinchi usulda f va fi harflar bilan tugaydigan so'zlarni ko'rib chiqamiz. Agar so'zning oxiri f yoki fi harflar bilan tugasa, biz mana shu harflarni tushirib qoldiramiz va ves qo'shish orqali ko'plik hosil qilamiz. Masalan, a leaf, four leaves, a wolf, two wolves. Demak, so'zlarimizning oxiri f harfi bilan tugayapti va shuning uchun biz f harfini tushirib qoldirib, ves qo'shish orqali ko'plik hosil qilyapmiz. Lekin bu qoidada ham istisno holat mavjud bo'lib, ba'zi bir so'zlarning oxiri f, fi bilan tugashiga qaramay, biz ularga oddiy s qo'shish orqali ko'plik hosil qilamiz. Bu so'zlar roof, giraffe va cliff so'zlaridir. E'tibor bering, so'zlarning oxiri f bilan tugasa-da, biz ularga oddiy s qo'shib ko'plik hosil qilamiz. Masalan, roof, roofs, giraffe, giraffes, cliff, cliffs. Yana shuni aytib o'tishim kerakki, biz ko'plik qo'shimchasini faqatgina ot so'z turkumidagi so'zlarga qo'shishimiz mumkin. Adjectives, ya'ni sifatlar ko'plik qo'shimchasini olmaydi. Agar otdan oldin sifat so'z turkumidagi so'z kelayotgan bo'lsa, biz ko'plik hosil qilish uchun ot so'z turkumidagi so'zdan foydalanamiz. Masalan, a happy girl, two happy girls. E'tibor bering, girl, ya'ni qiz bola so'zdan oldin happy sifati kelyapti. Ko'plik hosil qilish uchun esa biz girl so'zdan foydalanyapmiz. In English, we have some irregular nouns. Ingliz tilida noto'g'ri otlar mavjud bo'lib, ularning ko'plik shakli yuqoridagi hech qaysi qoida asosida yasalmaydi, balki ular o'zining o'zagidan o'zgarish orqali ko'plik hosil qiladi. Bu so'zlar a child, children, a woman, women,
a tooth, teeth, an ox, oxen, a sheep, sheep, a man, men, a goose, geese, a foot, feet, a mouse, mice va a deer, deer. E'tibor beradigan bo'lsangiz, bu so'zlardan ko'plik hosil qilish uchun ularning oxiriga hech qanday qo'shimcha qo'shilmadi, balki ular o'zining o'zagidan o'zgarish orqali ko'plik hosil qildi. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. Video so'ngida mavzuga doir vazifalar berib boriladi. Bu vazifalarni bajarishingiz mavzuni tez va oson tushunishingizda yordam beradi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.